assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu birodarlar yaxshimisizlar oralaringni bir yarim metrdan ochib olinglarchi bugun karantin kuchaydi endi tashqarida o'qiymiz ertadan sizlarni sig'dirolmay qolishimiz mumkin joynimoz olib kelinglar keyin maskalaringni hammalaringni toqib kelinglar hop bir narsa kecha esimga tushib ketdi odamlar masjidga erta kunda kelishadi bilasizmi nimaga kim masjidni birinchi safida nima borligini bilsa qur'a tashlab bo'lsa ham olar edi birinchi safdi degan gaplor hoir baa shu yerga o'tiring hop birinchi safda o'tirishlik savob bo'ladi birinchi kelganlarga tushundingizmi -ge. muhammadqul birinchi erta kunda masjidga kelib ey mikrofonchi kim o'zi ishdan olib tashlanglan shu odamni birinchi erta kunda masjidga kelib birinchi safni to'ldirib o'tirsa shu odam eng katta savobni oladi ammo kech kelib turib odamlarni yelkasidan oshib o'tgan odam oxirgi safda o'qiganda yaxshi edi ho'pmi imomi termiziy rivoyat qilgan hadis bor odamlarni yelkasidan oshib o'tib ularga ozor bergan odam do'zaxga ko'prik soldi degan shuning uchun keldingizmi saflar to'libdimi bo'sh joyga o'tiring odamlarni yelkasidan oshib o'tib ularni bezovta qilishi yaxshi emas o'zi men bunaqa narsalar aytmas edim yomon narsalar gapirgim kelmaydi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni odatlari shunaqa edi odamlarga yaxshi gaplardan gapirardilar masalan bir gap bor seni masjidga olib borolmayotgan oyoqlaring jannatga ham olib borolmaydi degan gapni eshitdingizmi internetga shunaqa gap tarqadi mana shu gap noto'g'ri gap buni boshqacha talqinida aytish kerak sizni masjidga olib borayotgan oyoqlaringiz jannatga ham olib boradi deyish kerak odamlarga bashorat berish kerak odamlarni qo'rqitmaslik kerak payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar mana shu gapni zarur eslab qoling qolingiru odamlarga xursandchilik xabar aytinglar ularni yaxshilik kutayotganini ayting valatuafiru ularni qo'rqitmanglar yassiru yengil qilib ko'rsatinglar dinni yengilligini amallarni yengilligini aytinglar jannatga kirishlikni yengilligini aytinglar tuassiru qiyin qilib qo'ymanglar men ba'zi bir odamlarni suhbatlarini ma'ruzalarini eshitsam o'ylanib voyvo yo'q biz jannatga tusholmaymiz ekan deyman hadis sharifda bir voqea keladi bir odam o'ta johil ekanda bir domlani oldiga masala so'rab ketdi domla buva debdi men odam o'ldirganman debdi nechta o'ldirgansiz desa to'qson to'qqizta odam o'ldirganman debdi menga aytingchi xudo meni kechiradimi debdi desa voy voyyo' seni xudo kechirmaydi debi sen to'g'ri do'zaxqa tushasan debdi desa e unaqada yuzta bo'lib qolaolasin deb har kini so'y var.